Qishda elektr energiyasini tejash bo'yicha 10 ta maslahat. Elektr jihozlarining elektr tokini tejash darajasiga e'tibor qiling. A darajasi eng tejamkori hisoblanadi. Muzlatkichni isitish moslamalari va gaz plitasidan uzoqroqda joylashtiring. Oziq-ovqat mahsulotlarini avval xona haroratida sovutib, so'ng muzlatkichga qo'ying. Hech bo'lmasa, oyda bir marta muzlatkichni o'chiring va sovutgich kamerasidagi muzlarni eritib oling. Elektr isitgichlardan foydalanish vaqtida xona eshiklari va derazalarini yaxshilab yoping. Ovqat tayyor bo'lishidan biroz oldin elektr konforkalarini o'chiring hamda qozon qopqog'ini yopib qo'ying. Elektr choynakda o'zingizga kerakli bo'lgan miqdorda suvni qaynating. Kir yuvish hamda suv isitishlar sonini qisqartirish uchun kir yuvish mashinasiga me'yorda belgilangan miqdorda kiyimlarni soling. Sovuq tushganda konditsioner va isitish moslamalarini bir vaqtda yoqmang. Bu sizning uyingizdagi mavjud elektr yuklamalarini kamaytiradi va elektr simlarining yonib ketishining oldini oladi. Uyingizni yoritishda kam quvvatli uskunalardan foydalaning.